Birinchi marta Samsung telefonining kamerasini ustaning iltimosiga binoan remont qilib berishga olib qolganman. Bu telefonimiz kamerasida unaqa jiddiy muammosi yo'q. Ko'rishingiz mumkin, arzimagan kichkina qora pitnosi bor. Bunaqa holatlarda iPhone telefonining kamerasini maxsus kamera yuvadigan ximikatda yuvsam, bunaqa dog'i ketadi. Samsung telefonini birinchi marta remont qilayotganim uchun tavakkal qilganman-da, kameraning ichini ochib, tozalab, yana yopib beraman. Modelning farqiga bormi? Ko'ra olasizlar. Bu videoni Samsung remont qiladigan usta tanishlarga jo'natib qo'yinglar, men esa ishni boshladim. Samsung kamerasini remont qilishda iPhone kamerasi yordamga keladi. Samsung kamerasini remont qilishdan oson kamera ko'rmaganman. Kameramiz tayyor bo'ldi. Samsung telefonining kamerasiga remont qilishga 2 minut ko'plik qilar ekan. Boshqa modellarini bilmadim, aynan shu model juda ham oson ekan. Lekin haligacha shunaqa holatga tushgan kameralar yangisiga almashtiriladi. Kameraga kirib ko'raman. Kameraga kirdim. Ko'rishlar mumkin, hech qanaqa dog'i yo'q. Endi fokusini tekshirib ko'raman. Fokuslari ham ishlab turibdi. Bu Samsunglarda unaqa fokusdan muammo bo'lmasa kerak o'zi. Kamera ham bir ahvol ekan kachistasi. iPhone 4 dan salgina yomonroq xolos kamerasi. Endi egasiga topshirsam bo'ldi.